Azamat, ishni boshlaydik jo'ra. Qishki sezoni keldi. Pullarni запас qilaydik. Погода ham 100% yomg'ircha ko'rsatyapti. Qishni g'amini yozga yemadik. Nimanidir g'amini qishga yeylik. Ye, assalomu alaykum. Ustavolar, yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar. Marhamat. Azamatjon, keldingizmi? Man ustomi yo Azamat ustomi? Hech baloni bilmayotganini o'pib ketdi-ku, vallomat. Azamat katta usta deb o'yladi o'xshaydi. Kiyimini qarang. Chizib. Amaki aytdim, yosh tuzatavering. Azamat olib bermayapti jo'ra. Yo'q, katta amaki, sizga aytyapman. E, tushunmadim jiyancha. Nima san mani Messiga o'xshab чмо ko'ryapsanmi? Egri tepgan myachigini olib kelib beryapti. Azamat qolib manga не то gapiryapti-ku bular. Yoshim katta bo'lsa, ya. Dada, o'zi shunday bu boy ko'rinyapti-ku, hamma hurmat qilyapti shu uchun. Assalomu alaykum, Azamatjon. Sizdan anchadan beri kutyapmiz-ku. Keling, qani, keling, qani, choyga qara, choyni qo'y. Akajonlar, sizlarga ko'chadan joy qilib beraymi? Bular toza o'zidan oshdi-ku. Hamma Azamatga boshqa jamoamilar, bizga boshqa jamoamilar. Dada, bilmaysizda, hozirgilar kiyim boshiga qarab muomala qilyapti. Срочно bitta zo'r magazin top, kiyim bosh qilmasak bo'lmaydi, toza obro' to'kilib ketdi-ku. Volmurod, kurtkani chiroyli turishi gavdaga bog'liq ekanda. Qanday kiyimchalar, ma'qulmi? Ajoyib sog'ana qo'g'ri nechi pul ekan bu? Bu 5 million 300 sotilgan, hozir 50% chegirmaga 2 million 700 xarid qildik. A, baravariga arzonmi? Svitercha nima deyapti? Bu sviter 2 million 100 sotilgan, 50% chegirmaga 1 million 50 mingga xarid qildik. Umringga birinchi marta xarajatchani uryapsan-ku. Bilsangiz bilarsiz, dada. Mana buruklar 1 million 900 dan sotilgan, sizga 950 mingdan oldik, dada. Eksklyuziv butikda yangi yil munosabati bilan barcha kiyimlarga 40% dan 70% gacha chegirmaga tushgan. Ye, miyachingni olib beraymi jiyan? Assalomu alaykum, hokim boy. Yo, rahmat, o'zimiz olamiz. Aa, Xolmurod, bu kiyim boshla gapirtiryapti-ku jo'ra. Aytdimki sizga, dada. Assalomu alaykum, ustabojonlar, yaxshimisizlar? Xolmurodjon, yaxshimisizlar? Kelinglar, nima xizmat? Xolmurod, kecha mensimayotgandi-ku bu. Dada, kiyimlar o'zgardi-da. Ha, shunga ham ketamiz bizlar. Ey, unaqa demanglar, ustabojonlar. Men sizlarga komfort joydan joy qilib qo'yganman. Unaqa qilmanglar, kelinglar, marhamat. Ha, Xolmurod, bu zamonga odamlarda tili emas, kiyimi gapirayotgan bo'libdi-da. Ha, bizlar ham bir yashaylik. Seni.